Hayotga oid xabarlarga qaytamiz. Toshkent shahri Bektemir tumanida yashash uyida nasha yetishtirgan erkakka nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu haqda shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Unga ko'ra, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati va Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda yashash uyida nasha ekib parvarishlagan shaxs aniqlangan. Mazkur shaxs hovlisining ikkinchi yashirin qismidan bo'yi 90 santimetrdan 190 santimetrgacha bo'lgan 27 tup nashaga o'xshash o'simliklar topilib, xolislar ishtirokida ashyoviy dalil sifatida olingan. Jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan daliliy ashyo sifatida olingan o'simliklar ekspertiza uchun shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markaziga topshirilgan. Ekspertiza tekshiruvlari natijasiga ko'ra, mazkur o'simliklar kannabis deb nomlanuvchi taqiqlangan o'simlik ekani ma'lum bo'lgan.